Ishlab chiqaruvchi akalarimizdan лоток lar, beton turbalar va колодец turbalar eng arzon narxlarda. Kimga kerak bo'lsa, доставка xizmatlari kelishilgan narxda butun vodiy bo'yicha yetkazib berilaveradi. Albatta, доставка si pulli bo'ladi. Usta aka, bunimiz katta zo'rlarga, Zo'rlarga, zibirlarga tashlanaveradi bular. Hovani yukumidan ko'taraveradi. Ko'taraveradi. Balandligi. Balandligi 125, ichi 1,5 metrlik. Diametri 1,5 metr. A? Aha. Narxi? Narxi 850 ming so'm, kelishiladi. 850 ming so'm, kelishiladi. Sotuvda bor, aloqaga chiqaverasizlar. Bularimiz usta aka? Bularimizni bo'yi 1 metrlik, ichi ham birlik bular. Bular ham hovani yukumidan ko'tarilaveradi. Bular 550 ming so'm. 550 ming so'm, kami bor, xudo xohlasa. Buni kami bor. Kami Yo'lda bor. qilib beramiz. Лоток larimiz? Лоток larimiz 2 metrlik 170 ming so'm. 170 ming so'mdan yana tushib beriladi, xudo xohlasa. Tushib beriladi. Kelaverasizlar, qadrdonlar, narxi bu aytilishi. Kami bor albatta. Xo'sh, bu nima, колодец Bu turbalarimiz? колодец larimiz bo'yi 30 santimetrlik, eni 120, 100 ming so'mdan qilib beryapmiz 100 bularni. ming so'm. Bu ham o'sha kelishiladi, xudo Bular xohlasa. kelishilaveradi. Kelishiladi. Kimga kerak bo'lsa, manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Sho'rqishloq qishlog'idan bo'lyapti. Ekranda mana shu usta akamiz nomerlari bo'ladi. Xudo xohlasa 24 soat onlayn, a? Onlayn. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.